Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, o'rtoqlar, YouTube kuzatuvchilari. Hali hozir men sizlarga ikkita do'konni baravariga ko'rsatib beraman. O'zlari ishlab chiqaruvchi оптом narxlarda chiqarib berishadi ponni. Xo'p, qaranglar mana. O'rtoqlar, alolar bor. Yaxshi variant, juda chiroyli ishlangan. To'g'risi o'zimizni kanalga ham yetkazib bo'lmayapti. O'shaning uchun bu ancha oldin o'zi где-то bir hafta oldin Telegram kanalimizda tashlaganman. Men o'zi sotuvlar yaxshi bo'lyapti. O'tib foydalansalar ham bo'laveradi. Keyin mana ular yangilik chiqdi hammasi hozir. Ana bularni ham birma-bir tanishtirib o'tamiz. Keyin biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan hozir video olyapmiz. Uchinchi qator bu. O'rta yo'ldan, пожарный ход dan birinchi qator. Пожарный ход dan birinchi qator, eslab qo'yinglar. Ana shu do'konga kelib narsalarni olaverasizlar. Kelolmaydiganlar Telegram kanaliga o'tsalar ham poni доставка lar qilib beriladi hamma joyga. Hozir ham o'zi доставка tushib ketadi. Hali mana ular bambuk, o'rtoqlar, toshlari ham juda yaxshi ishlangan. Toshin yoshtirilganmi, aka? Tuyma. Tuyma ekan bu. Yonida Swarovski tosh. Mana qarang, toshlari ham juda yaxshisidan qilingan, капюшонка lari ham sifatiga вообще garantiya, chunki bu akamiz bilan anchadan beri ishlab kelamiz, juda yaxshi ishlashadida. Sifatlariga ham garantiya. Ichki stillarini ham juda chiroyli ishlashgan. Lozimlari ham yaxshi. Lozimlari ham uzun ishlangan, aka. Lozimi вообще uzun ishlangan. Foydalansalar ham bo'laveradi. Ponni mana shu tomon bilan. Narxlariga keladigan bo'lsak, bu tomon ponni 60 dan qilib berilaveradi. 60 dan deyman, 75 dan. 75 dan bu tomon, 60 dan bunisi tomon qilib beriladi. Bular ham bambuk 46 dan 52 gacha размер lar tushaveradi. Mana ular ham mana shu bir xil narxda hammasi. Stillari juda chiroyli ishlangan. Uncha-muncha model bilan hali chiroyli ishlanmagan. Keyin olgan klientlar hali norozi bo'lishgani yo'q. Juda maza qilib sotyapmiz deyishyapti. Chunki hali brak boshqa muammo bo'lgani yo'q. Keyin xalatlari bor. Xalatlari ham hali birinchi sortdan qilingan. Ko'pchilik ikkinchi sortda ishlaydi, lekin bu birinchi sort. Narxlari shu 70 ming so'mdan qilib berilaveradi, mayli bular. 70 ming so'mdan. Sifatlari juda yaxshi. Uzunliklari ham juda ham yaxshi. Qaranglar, mana shu bosaverasizlar. O'rtoqlar, hozir bitta uzilish bo'ladi. Keyingi do'kon ko'rsataman. Qaranglar, hammasini pachka-pachka bor. Anissasi. Bitta shovqin oldim, o'shaning uchun nima qilmaysizlar. O'rtoqlar, mana qaranglar, hozir ikkinchi do'kon. Bag'ini qoraman, chunki jicha tovarlar hammasi отдельно отдельно ishlab chiqarilganligi uchun ikkita ikkita videoni baravar olyapman. Mana 52 dan 60 gacha ангорка жемфур ekan. Mana stillarni ko'rib, bo'ylari ham juda uzun. Bo'yi ham вообще uzun ekan, aka. Bo'yi 1,40 ekan. Yaxshi bo'ylari ham. Buni necha pul qilib beramiz, aka? Bunimi? Ha, Оптом. Оптом. Ko'p olganga 75 qilib beramiz. Ana, yo'q, ko'p olganga 75. Cho'ntaklarni qaranglar. Вообще 60 gacha размер li 75 ming оптом ga. Расцветка lar anchagina bor ekan. Вообще zo'r. Va tepadagilari ham bambuk, buni ham bo'yi uzun. Swarovski tosh. 65 ming beryapmiz. Bular 65 ming so'mdan. 60 gacha размер. 60 gacha размер 65 ming so'm qilib berishaverar ekan. O'rtoqlar, hammasi pachka pachka tovarlar bu. Mana bu qanaqa, aka? Ular ham 65 ming so'mdan. Qaranglar, вообще uzun. Bu mana. Pastlari Mana. 80 mingdan. Bular tepa past ekan, двойка ekan, bular mana 80 ming so'mdan. Foydalari uzun, arosatli 120 ming. Tikilishlari ham juda yaxshi, chunki man shu paytgacha 2 yildan beri mana shu akamiz tovarini sotib turgan bo'lsam, hali biron marta brendingizni eshitganim yo'q. Mana shu bosaverasizlar. Qaranglar, mana toshlari ham Swarovski. Bunaqa cho'ntaklarini ham tikishlari ham juda yaxshi ishlangan. Bo'ylari ham shu aytganimizdek uzun. Размер lar 50 60 gacha tushaveradi. Buni nechi pul dedingiz? Buni ham shunaqa narx beraveramiz, 56 gacha faqat. Mana bunaqa emas, 56 gacha. 65 ming. Ha, 65. 65 ming so'mdan shu bunaqa narsa bermasa kerak. Расцветка lar bundan tashqari ham chiqib qoladi, chunki har kuni har xil расцветка bo'ladi, chunki tez tugaydi bu yerda. Mana qaranglar, tepada ham вообще двойка lar. Двойка ekan. 80 ming so'mdan двойка ekan bular. Bambuk, bambukda ham yaxshi ishlatilgan, o'rtoqlar. Bambukda ham juda yaxshi ishlatilgan. Bu пожарный ход dan hisob qilinganda bu ikkinchi qator bu. Shuni ham hisobini qilib olaverasizlar. Keladiganlar. Kelolmaydiganlar hamdamgida pastda nomer o'tyapti. Nomerga telefonga chiqsalar ham fonni o'zimiz chiqarib berib turilaveradi. Mana shu narxlarda fonni olaverasizlar. Доставка larimiz ham bor.